Braziliyada var o. Dünyadaki en zor stadyonlardan bir tanesi Maracana stadyonu var. Ne? Ne? Sende Bunyadka stadyonu var. Bizde futbol kralı Pele var. Bizde ise Jack Emuç var. My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. Bu moshnaga berayotgan skidkalar men sizlarga gapimga javob beraman. Bronze konkurentimiz, ya'ni boshqa hafta salondan siz topolmaysiz. Ko'pchilik kommentariyada yozadi, nimaga video davomida narxlarni aytmaysizlar degan savol bilan juda ham ko'p kommentariyani to'ldirib tashlashadi. Qarang, har kuni narxlar o'zgarib turadi. Masalan, bizda hozir shunaqangi skidka bo'yotdiki bu mashinada. Bu mashinaga boshqa joyda siz unaqa narx topa olmaysiz. Men sizga gapimga javob beraman. Agarda siz bizni raqamlarga telefon qilib, mana shu mashinaning narxini so'rasangiz, sizga o'sha kunda bo'yotgan narxi hamda bonuslari bilan avtomobilni to'liq ma'lumotlarini ham yetkazib berishadi. Shuning uchun mana shu video orqali biz narxini aytishimiz menimcha sal noto'g'riroq bo'ladi. Bu mashinaning narxini aytmasligimizning yana bitta sababi bor. Dushmanlarimiz bu videoni ko'rib kuyishmasin deymiz. Shuning uchun mashinaning narxini bilmoqchi bo'lsangiz, baribir oladigan odam telefon qilib avtomobil haqida qiziqadi. Xo'p, kelinglar azgina avtomobil haqida to'xtalamiz. Bu mashina ancha yildan beri, uje taxminan 2 yil bo'yotdi, O'zbekistonda o'zini normalni o'rnini egalladi. Chunki bu mashina O'zbekiston bo'ylab barcha viloyatlarda, viloyatlar aro hamda viloyatda o'sha shahar ichidami yoki viloyatni ichidagi liniyalarda juda ham mashhur mashinalardan biri bo'ldi. Chunki bu mashinaning zborkasi, bu mashinaning motori har tomonlama odamlar uchun qulay bo'ldi hamda hamyonbop bo'ldi. Bu mashinaning zapchaslari hech qanaqangi muammo bo'lmaganligi uchun ham odamlarga yoqib tushdi hamda bu mashinani metan, propanda bemalol yurgani, masalan endi men aytayotganimga ishonmasligingiz mumkin, lekin liniyada yurganlarini ko'rsangiz, ko'pchiligi yoki metanda yoki propanda yurgan bo'ladi. Ko'p, lekin bizga unaqa ko'p jalbalar bilan mashinalar kelgani emas. To'g'ri, mashinalarda muammolar kuzatilgan, albatta bu texnika buzilishi mumkin, lekin to'g'risini aytganda ko'pchilik uchun bu mashina anchagina barakali bo'ldi. Hattoki bu mashinada O'zbekistondan Rossiyaga qatnaydiganlar ham juda ham ko'p. Endi men o'zimni shaxsiy fikrimni mashina haqida aytib o'taman. Ya'ni bu mashina boya aytganimdek anchadan beri sotilib kelmoqda. Buni akasi bor, ya'ni Jack Emtor degan akasi bor. To'g'risini aytganda ozgina farqi bor hamda narxida ham. Lekin ko'pchilikka aynan mana shu Jack Emuch qulay kelib tushdi. Nimaga? Chunki Jack Emuchni narxi arzonroq, gavdasi ixchamroq, motori ham ozgina kichikroq, ya'ni Emtorda 2 litrli bo'lsa, bunda 1.8 hamda metan propan bo'yi aytganimdek muammosiz yuradi. I qo'shimcha bitta narsa bor, Emtorda bagaj yo'q bo'lsa, budi, ya'ni Jack Emuchda normalligina bagaji ham bor. Demoqchi bo'lganim, bu mashina o'zini gavdasi kam kichkinaroqligi bilan ajralib turgan bo'lsa-da, D kategoriya talab qilmaydi. Narxi arzonroq, qulayroq hamda bu mashina shunaqangi mashinaki, bunda siz perevallardan bemalol o'ta olasiz. Oldin perevallardan mikroavtobuslarda o'tish qiyin bo'lgan bo'lsa, bu 9 kishilik minivan, bu mikroavtobuslar safiga kirmaydi. Bu mashinada siz bemalol o'sha Jizzaxda Zominga chiqishingiz mumkin. Yoki viloyatlar aro mazza qilib uzoq yo'lga chiqishingiz mumkin. Hamda endi faqat pluslarni aytavermay, minusini ham aytaman. Ko'pchilik menimcha Jack Emuch haydaydiganlar bor bo'lsa ham o'zlari bilishadi. Bu mashinaning bittagina minusi bor, mana shu xatoyi bu yoqda bitta portichka bo'lmaganligi. To'g'ri, bu mashinaning konditsioneri bor deymiz, lekin baribir yozda yoki bahor kuzroq bo'lgan pogodada orqada o'tirib ketadiganlar uchun ozgina noqulaylik yaratilish mumkin. Aynan shunaqangi yoki bu yoqda yoki bu yoqda fortichka bo'lmaganligi. Bu ham mashinaga nima deydi? Ozgina bo'lsa ham minusligini bildirib turadi.
Endi esa avtomobilni 1.8 motorini ishlashini ko'ramiz. Motori haqida qisqacha gapiradigan bo'lsam, bu mashinada 4 silindrli motor joylashtirilgan, 1.8 obyomda bo'ladi. Boya aytganimdek, Jack M4 dan salgina kichikroq. Lekin buni M4ni motoridan bitta yaxshi tomoni borki, bunda zubchatli remen emas. Ya'ni Jack M4da zubchatli remen bo'lsa, buni motori septa bo'ladi. Shunisi bilan ham Jack M4ni motoridan ajralib turadi. Bilasiz, mashinada zubchatli remen, ya'ni dvigatelda zubchatli remen bo'lganda, mashina yurib turgan holatda o'sha zubchatli remen uziladigan bo'lsa, mashinani silindrlarini to'g'risini aytganda dabdala qilib tashlaydi. Bu mashinada unaqa emas, chunki bu mashinada zubchatli remen emas, yana bir bor aytaman, bu mashinada sept. Bemalol katta nagruzkalarni ham bu motor ko'tara oladi. Undan tashqari 1.8 bo'lgani uchun ham mashinaning gavdasiga ham yetarlicha kuch bera oladi. Hamda agar sekin, spokoyni haydaydigan bo'lsangiz, rasxodi ham kerak bo'lsa 7-7.5 litrgacha ham tushadi. Avtomobil salonini hamma menimcha uje ko'rgan, lekin yana bir bor ko'rsatib o'tib ketaman. Bu mashinada multirul emas, oddiygina rul, o'zimizdan Cobalt ruliga o'xshaydi. Hamda tablonun maksimal skorisi 220 gacha yozilgan. Barcha kerakli funksiyalari bor tablosida. Monitor anchadan beri zavodskoy Android monitor bilan kelyapti, hamda buni Android Auto hamda iPhone ga tushadigan CarPlay bilan jihozlangan. Undan tashqari prosta tak o'zida ham masalan har xil programmalar ustanovka qilib, YouTube, karta, Play marketlari ham bor. Ya'ni to'liq Android tizimasida ishlaydigan monitor. Mashinaning korobka peredachisi ham mana ko'rib turganingizdek 5 tali, endi zadniy bilan qo'shib hisoblasak 6 tali bo'ladi. Juda ham mehki. Hech qanaqa qiyinchilik bo'lmaydi skorsga qo'yganda. Bemalol bittada hamma skorsga tushib ketaveradi. Hamda nima deydi? Mashinani haydash to'g'risini aytganda juda ham qulay. O'zini gavdasiga yarasha korobkasini ham baland qilib qo'yishgan. Endi bilmadim. Prosta mashinani olib minish kerak. E'tibor bergan bo'lsangiz, biz mana shu videoni olish uchun Bunyodkor stadioniga yetib kelganmiz. Bu stadion haqida menimcha ko'pchilik eshitgan, nomi ham boshida milliyga o'zgardi, keyin yana boshqatdan Bunyodkor bo'ldi. Ish qilib nima demoqchiman? Agarda bizning video sizga yoqqan bo'lsa, like hamda kommentariya yozishni unutmanglar. Agar siz yangi kuzatuvchi bo'lsangiz, kanalimizga podpisatsiya qiling, chunki bizda yangi qiziqarli videolar chiqib boradi. Shunaqangi chiroyli lokatsiyalarga kelganimiz uchun ham like nimanimcha ayamasangiz bo'ladi. China Motors da qoling, China Motors xalq tanlovi.